ko'cha ko'yda yigitlarning sochi va tirnoqlarini uzun qilib o'stirib yurishgani yoki aksincha qiz ayollarning sochi juda kaltaligini ko'rib qolamiz bu boradagi talablar qanday Xo'p, bu ma'noda demak e, bizning mukammal va baqiy dinimiz islomni o'ziga yarasha ko'rsatmalari bor albatta insonning tashqi qiyofasi go'zal bo'lishi islomdagi notlub narsalardan hisoblanadi shuning uchun sunnati mutahharada bu oga o'xshash demak holatlarni qandoq bo'lishi haqida ko'rsatmalar bor avval tirnoqlardan so'z ochadigan bo'lsak har bir mo'min musulmon erkak ayol yigit qiz haftada bir marta tirnoqlarini olmoqliklari kerak uni uzun qilib o'stirib yurish islom odobiga islom ko'rsatmasiga sunnatga mutlaqo xilof bir ish bo'ladi endi soch haqida gapiradigan bo'lsak sochni ehtirom qilish to'g'risida hadis shariflar bor sochni ehtirom qilish degani buni toza tutish yaxshilab avaylab go'zal bir shaklda olib yurish ma'nosini tushuntiriladi hop sochni uzun qisqaligi to'g'risida gap ketadigan bo'lsa albatta erkak kishilarni sochi o'sha erkaklarnikiga o'xshagan bo'lishi qisqa bo'lishini ko'proq targ'ib qilinishidan sabab shuki g'usul paytida biror tolaning ta tagiga ham suv tegmay qolsa e, o'sha joy jahannam otashida kuyishi to'g'risidagi hadislardan demak olingan bir ma'no asosida bo'ladi demak bir oz o'stirish ma'nolari bo'lgan payg'ambarimiz alayhisalotu vassalomning sochlari o'sib quloqlarini yumshoq joydan bir oz pastga tushib turganlari to'g'risidagi rivoyatlar bor ayollarni sochlari qadimdan e, demak uzun bo'lgan shuning uchun ularga ba'zi bir vaqtda hatto g'usul e, paytida ham sochlarini o'rimini yechmaslikka ruxsatlar berib shariat tarafidan yengilliklar kiritilgan lekin ayollar bilan erkaklarni sochlarini e, orasidagi farq bir biriga o'xshamaslikda bo'lishi kerak ya'niki ayol sochini erkaklarnikiga o'xshatib olmasligi kerak erkak kishi sochini ayollarni sochiga o'xshatmasligi kerak nerse, bu harom narsa bu narsaga mutlaqo yo'l qo'ymaslik lozim bo'ladi alloh subhanahu va taolo mana shu aytilgan narsalarni yaxshi tushunib ularga amal qilib borishimizni nasib etgan bo'lsin doimo iymon islomda sobit qadam bo'lib o'zining hidoyatidan ayrilmay yurishimizni nasib qilsin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh